agar ukam eshitib turgan bo'lsa, yolvoraman. Kesin, sog'indim, jigarim, bir dona jigarim, meni kimim bor, hech kimim yo'q, ota-onam bor, xolasi ukam bor, suyanganim. Menga ukamdan hech narsa kerak emas. Faqat mehri kerak, o'zi kerak. Qarigan shu ota-onasiga oldida bu bo'lsa bo'ldi. Ayam yuragi ezilib ketdi, oqib ketyapti bolalarini. Bitida yurgan bo'ydoq bolalarni ko'rganda yuraklari ezilib ketyapti. Hech kimni boshiga tushmasin. Ukajonim, qayting. Ukam Rossiyaga ishlagani borgan. Rossiyaga ishlagani borib, o'zidan katta qiz bilan xullas as qizni yaxshi ko'rib qo'ygan. U qiz turmushga tegib chiqqan qiz ekan. Uylanmagan, ukam yoshida hali 90-yinchi yilida. U qiz 87-yinchi yil. Ukam nima etdi? Rosa sodda bola etdi. Hali oq bilan qorani ajratolmasdi. Hammani yaxshi deb o'ylardi. 2013-da kelib, Xorazmda yashashgan ular bilan. Ular o'zlari to'y qilishgan, bizga aytilmagan to'y ham. O'zlari to'y qilishib, ular o'zlari qilib berishgan to'ydi. Qilib berishib, ashyoqda yashashgan Xorazm. Bola tug'di, bolasi ham katta bo'lib qoldi. Ashyo, bolasi to'rayligida olib keldik, may oyida 2014 yil olib keldik. Mahallaga osh berdik. Osh berib, bir hafta yashashdi. Bir hafta yashab, birinchi bir haftaning ichida urush qilishib, xotini opasi ham keluvdi, qaynisingiz endi, ukam qaynisingiz. Illa kelishganda olib keluvdik. Yana bitta turmaydi deb olib urush qilib, ayam bilan janjal qilib, olib ketishib yuborgan. Ashundan beri hozir ko'rmaymiz ham, qaytarligini bilmaymiz ham. Xorazmdami, Toshkentda, ko'pchilik Toshkentda, Qo'yliq bozorida deb araba tortib yuribdik, deyishdi. Demak, Rossiyaga kelmagan keyin, to'g'rimi? Yo'q, pasporti yo'q edi, o'zini qo'lida. Pasporti yo'q, bir ikki mashinaga kelishib pasport olgani, kelib olishdimi yo'qmi, uni ham bilmaymiz pasport. Bir ikki mashinada mahallamizdagilar aytdi, ko'rdim. Bormaysan uyinga, sen bitta o'g'il bo'lsang, nima qilib yurganing bu? Desam, boraman, deyapti. Yurib ketadi desam, yo'q deb kelmadi, deyishyapti. Ayam birovga misol uchun yomonlik qiladigan ayol emas-da. Qanaqa orzulari bor edi-yu. Bitta o'g'lim, xudo xolasa. Zo'r kelin olib, zo'r nima qilib yuraman, kelinimiz qiz beyob yuraman degan qancha orzu-umidlari bor edi-yu. Men turmushga chiqaman, o'zim endi o'zimni ro'zg'orim bilanman-da. Endi haligi yo boraman, kerakli paytida borib kelaman-ku, baribir har doim oldida bo'lanimman-da. Ularga baribir bitta nima kerak-da. O'zlarini yonida turadigan. Ukam bilan gaplashsa, men yaxshi gaplashadi-da. Mehr ko'zda-ku. Bitta gaplashgandan keyin ham opa unaqa deb menga yaxshi gapirib, o'sha bola men o'sha bolani yo'lga solib, apkaga gizdirib olardim-da. Yo'q deb nima qilib, ana qiz gaplashtirmay yurganda ham yaxshi gapirib, nima qilib ukamga nima qilsam, opa boraman, men ham bilaman, tushunaman deb aytishdi. U rasa mehribon edi, yomon keskin o'zgardi-da. O'shinga baribir yuragida bordir, sal onasiga nimasi deyman-da. Va u qayerdaligini bilmaymiz-da hozir. Bir marta telefon ham qilgan yo'q uyga. Ashyo hozir 2014-da chiqib ketgan bo'lsa, mana 4 yil bo'ldi, hali bir dona telefon ham qilgan yo'q. Xavotir olyapman. Ayam baribir ona ekan, sog'inyapti, yuragi ezilib ketyapti bolasiga.